Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 1-fevral juma. Yevropa ahli ko'cha namoyishlarida va internet kengliklarida faollik ko'rsatib, hukumatlardan iqlim o'zgarishiga qarshi qattiqroq chora ko'rishni talab qilmoqda. Fransiya fuqarolarining prezident Emmanuel Macrondan ko'ngli sovumoqda. Ularning aytishicha, davlat rahbari iqlim o'zgarishiga doir va'dalarning ustidan chiqmayapti. Iqlimning keskin o'zgarayotganidan tashvishlangan parijliklar yomg'irga pisand qilmay ko'chaga chiqdi. Hukumat yetarlicha harakat qilyapti deb o'ylamayman, deydi Veronika Vil ismli bu ayol. Bu kabi namoyishlar Fransiyaning o'nlab shaharlari va qo'shni Belgiyada o'tdi. Minglab odam qatnashdi. Germaniya va Shvetsariyada esa ayniqsa talabalar faol bo'ldi. Britaniyada faollar yo'llarni to'sib, Shotlandiya parlamentini ishg'ol qildi. Iqlim o'zgarishiga qarshi harakat Yevropani qamrab olyapti. Bu quvonarli hol. Demak, fuqarolar iqlim yuzlashayotgan muammolarni ancha tushunib yetyapti, deydi Yevropa ittifoqi rasmiysi Nil Makarov. Yevropa yashil inqilobga hozirlik ko'rayotgandek, qit'a mamlakatlari dunyoning ko'plab boshqa davlatlariga qaraganda zararli gazlar chiqindisini anchaga kamaytirganiga qaramay, mutaxassislar Yevropa hukumatlaridan yanada dadilroq qadamlar kutmoqda. Makron bir sayyora sammitiga mezbonlik qildi. Tramp ma'muriyati iqlim o'zgarishiga doir Parij bitimidan chiqqanidan so'ng amerikalik olimlarni Fransiyada ishlashga chaqirdi. Biroq uning tanqidchilariga ko'ra, Fransiya prezidenti bu borada quruq gapdan nariga o'tmadi. Sayyoramizni yana buyuk qilaylik kabi katta gaplardan tashqari hukumatimiz iqlim o'zgarishiga jiddiy e'tibor bermayapti. Zararli gazlar chiqindisini kamaytirish bobida yetarlicha chora ko'rilmayapti, deydi Makarov. Shu sabab fuqarolar tashabbusni o'z qo'llariga olmoqda. 2 million fransuz Makron hukumatini iqlim o'zgarishiga qarshi kurashmayotganlikda ayblab sudga berishni ko'zlovchi murojaatnomani imzoladi. Sayyoramizni, iqlimni saqlab qolmoqchimiz. Shu bilan birga xalqimiz birdamligimizni ham muammo yechimiga hissa qo'shishni istaymiz, deydi faollardan biri. Iqlim o'zgarishi fransiyalik yoshlarni ham uyushishga majburlayapti. Xavotirdamiz. Shu sabab ortiq kutolmaymiz. Rahbarlarimizga, siyosatchilar va sanoatchilarga bosim qo'yish uchun uyushishimiz kerak, deydi ekologiya bilan shug'ullanuvchi tashkilotlardan birining vakili Ludovik Beyl. Iqlim o'zgarishiga qarshi namoyishlar yoqilg'iga qo'yilgan soliqdan norozi sariq nimchaliklar harakati chiqishlariga to'g'ri kelmoqda. Hukumat atrof muhitni asrashga qaratilgan choralarni moliyalash maqsadida benzinga qo'shimcha soliq solgan. Ba'zi kuzatuvchilarga ko'ra, bu ikki guruh ayni maqsad uchun kurashmoqda. Ijtimoiy adolat va yaxshiroq dunyo uchun. Biroq bu namoyishlardan foyda bo'ladimi? Siyosatchilar harakatga tushadimi? Hozircha noma'lum. Venesuelada o'zini muvaqqat prezident deb e'lon qilgan Juan Guaidoning aytishicha, hukumat uning oilasiga do'q-po'pisa qilyapti. Amaldagi prezident Nicolas Maduro lavozimidan ketishdan bosh tortmoqda. Muxolifat o'tgan yil mayda bo'lgan prezident saylovlarida ko'zga ko'ringan muxolifatchi nomzodlar qatnashmaganini aytib, 10-yanvar kuni ikkinchi prezidentlik muddatini boshlagan Maduro vakolatini tan olishni istamayapti. AQSh va mintaqadagi ayrim mamlakatlar yangi saylovgacha Guaidoni rahbar etib tan olishga qaror qildi. Xitoy, Rossiya va Turkiya esa Maduro tarafida. Juan Guaidoning aytishicha, maxsus politsiya kuchlari uning yo'qligida uyiga kelib, rafiqasini ko'rmoqchi bo'lgan. Unga ko'ra, qo'shnilar aralashib, politsiyachilarni haydagan. O'sha payt Guaido Venesuela universitetida mamlakat kelajagi haqida nutq so'zlayotgan bo'lgan. AQSh vitse-prezidenti Mayk Pensning aytishicha, Amerikaning qoradoriga qarshi kurash boshqarmasi Maduro hukumati a'zolari narkotik savdosiga aralashganini isbotlagan.
where your investigations have targeted Tergovlarimiz Maduro oilasi va yaqin doirasiga aloqador odamlarning qora dori savdosiga aralashganini aniqladi. Ularga qarshi ayblovlar olg'a surildi. Qamalganlar bor. Harakatlarimiz natijasida Venesuelada muvaqqat prezident paydo bo'ldi, dedi Pence. Biroq Maduroni aholining katta qismi qo'llab-quvvatlamoqda. El comandante Komandon Maduro qonuniy prezidentimiz. 2018 yil 20-mayda uni saylaganmiz, deydi bu ayol. Qo'shma Shtatlar Guaido yordamida Venesuela boyliklarini qo'lga kiritmoqchi. Guaidoni hech kim saylamagan, deydi bu odam. Venesuela armiyasi ham Maduroga sodiq. Biroq amerikalik tahlilchilarga ko'ra, pul kamayishi bilan harbiy rahbarlar fikrini o'zgartirishi mumkin. Maduro muxolifat bilan muloqotga tayyorman, biroq saylovlar erta o'tkazilmaydi, deydi. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev xayr. Salomat bo'ling.